2 soatdan beri chaqiryapman, quloqlaring karmi? Eshitmamiz daha. Eshitmadik. Tez hamma qishki kiyimlaringni yig'ishtirib olib kel, sandiqqa joylashtiramiz. Ana, ona. Ha, qo'y mana shu yerga. Endi bularni qishda kiyasizlar. Ona, sandiqqa qo'ymayapti, o'tgan safar mana kurtkamiz sichqon yegan. Ha, ana shuncha. Sichqon? Ana, endi yeyolmaydi. Imi, ona, kurtkam kissasiga rogatkam qolibdi, olib bering. Shuncha narsani qaytarib chiqaramanmi endi? Pishki o'ynaysan, ketdik, uka. Ana shunday sekin sekin аккуратно qo'parlaring buni. Keyingi yil salafini qoqamiz yana derazaga. Mana аккуратно oldim, buni etib tozala, tez bo'l. Sana bo'l. Qurumini to'kma gilamga. To'kilgani yo'q-ku. Ey, xo'pdi, xo'pdi. Gap qaytarma, uka. Qilaydi gap qaytarib. E, bu nima ishlamaydi? Uka, man ushla buni. Qara. E, mana bitta qilay. Uka, bekor qilingda, axir ukamiz-ku bu. E, o'zing boshlading-ku, ona. Qani, bachalarim, kelinglar, mana xolang ko'ylak berib yubordi. Ya, manga, manga. Ha, kiyim ko'rmaganlar. Aya, akam ko'ylagimni yirtdi. Man qilganim yo'q shuni. Baqobki. Ana, bo'ldi. Ma, E, bu yog'i yamoqcha bo'ldiki, qanday kiyaman, aya? E, aka, shuni bekor yopishtirdik-da. E, zo'r chiqadi, ishon. Aka, to'xta, o'zim yulay shuni. Uka, bekor yopishtirdingda, undan ko'ra kitob o'qiylik, yur. Ona, mana emas. Aka. Ay dadasi, ha, indamaygina pisib qayerga ketyapsiz? Xon saroyini Vatan rezerv loyihasida uy olayotgan bo'lsak, boshlang'ich to'lov 30% ekan. 36 oyga muddatli to'lovga qolgan to'lasa bo'lar ekan. O'shani ko'rib kelay. Ey, darrov qayting. Ha, qaytishimga do'ppichada osh qilib qo'y, keyin qaymi? Sabzi yo'q-ku uyda. Onajon, sizga ro'mollik sovg'aga. Voy, meni polvonlarim, bolajonlarim. Ey, ana bu televizor nimaga yonmayapti? Yo'q, bu erkin buzdi, ona, uni. O'zi menga piyolacha otdi. Sen o'zing qildik. O'zing otding-ku menga. Buyog'iga. Yoshlik sani o'ylamagan.